Alaykum, Avtobozor kanali obunachilari. Chiroqchi mashina bozor. Bugun sana 10 dekabr. 698 Damas'imiz. Yili 2024. Yurgan probeglar 48 ming yurgan ekan. Salon holatlari yaxshi. Juda yaxshi balonlar, sakkiz. Mashinamiz ham metan gazlari bor ekan. Tak. Kraska mana shu eshikka ozroq petnosi bor ekan. Qolgan joylari родной. Narxini 85 million deyishyapti. O'tadigan joyi bor ekan. Bosoradigan joyi akalar.